hop aytadilar-ki, ilmni fazlini faqat johillargina bilmaydi nega chunki ilmni fazli ilm bilan bilinadida johil odam uni ham bilmaydi demak kim ilmni fazlini bilmaydi ekan johil deyapti chunki ilmni fazlini bilish uchun ham ilm kerak o'zimizda bir gap borku zar qadrini zargar bilar degan masalan eshakni oldiga bir pachka dollar tashlasangiz nima qiladi eshak şey uni yeb qo'yadi nima biladi uni nimaligini u aqli bo'lganda uni bilardiki bir pashka dollar yeb qo'yib hozir qorni to'ymaydi uni qancha narsa olsa bo'ladi o'ziga eshak uni aqli yo'qda bechorani hamma narsani faqat yeyish bilan o'lchaydi u ana shunga o'xshash johil odam ham ilmni qadrlamaydi ilm nimaligini bilmaydi chunki o'zi u ilmni fazlida eng kuchli gap mana shu gap deyapti qarang ya'ni ilm shunaqa narsa ekanki uni hatto fazlini bilish uchun ilm kerak boshqa unaqa narsani topolmaysiz masalan pul pul yaxshi narsa to'g'rimi alloh qur'onda insonni dunyosini qoyim qildik pul bilan degan lekin pulni qadrini bilish uchun ilmli bo'lish shart emas hech narsaga kallasi ishlamaydigan odamlar ham pulni qadrini biladi yosh bolalar ham ozroq esini tanigandan keyin pulni qadrini biladi birdaniga pul bersa xursand bo'ladi yoki pul ber deb talab qila boshlaydi demak pulni qadrini bilish uchun pulni fazlini bilish uchun ilm shart emas ekan qarang xuddi shunday ovqatni fazlini bilish uchun ilm shart emas boshqa narsalarda ham lekin ilmda ilmni fazliga bitta dalil deyaptilar uni fazlini bilish uchun ham ilm kerakligi chunki ilmni fazli ilmsizlik bilan bilib bo'lmaydi johillar ilmni yo'qotgani uchun o'sha ilmni fazliga erisha olmaydi deyapti ular keyin uni fazlini ham bilmaydi va ilm ahlini ular haqorat qiladi shuning uchun ham razil sanaydi bilmaydida ilmni fazlini yani va ular o'ylaydilarki ularni nafsi moyil bo'layotgan narsalari topgan tutgan mollari va ishtaha işte qilgan narsalari ana shu ularga qaralinishligiga avlod deb o'ylaydilar ya'ni bizga qaratilinishi kerak e'tibor chunki mana shu narsalarni biz topyapmiz deb o'ylaydilar